ismim Shohjahon Boltayev. Men Data o'quv markazining Web Kids yo'nalishi bo'yicha o'qiyman. Men shu 1.5 oy davomida HTML, CSS dasturlash tillarini o'rgandim. Men shu dars davomida saytni front-end qismini yaratdim. Bu sayt nomi Lastless Pen. Bu hali saytning bitmagan varianti. Saytni to'liq variantini ishlash uchun hali ko'proq saytning ustida ishlashim kerak. Shundadan shu vaqtgacha o'zim ishlagan saytni ko'rsatishga qaror qildim. Mana bu mening saytim. Mana bu signal. Hali bular bitmagan. Bossa ham obnovleniya bo'lib ketaveradi. Hali buni bitirish uchun ko'proq ishlashim kerak. Bu sayt Lastless VPN degan sayt. Mana VPN sayt. Hali bu oxiriga yetmagan. Hali bu juda ham ko'p sayt. Mana about bu biz haqimizda features bu saytning qismlari, pricing narxlari, testimonials, test qilish VPNni, help yordam berish markazi saytni get started ga bossak obnovleniya bo'lib ketadi. Mana 90 dan ortiq odam bu saytga kirgan. Bu VPN 30 ta hududda faoliyat ko'rsatyapti. 50 ta serveri bor bu VPN saytni. Yana bu sayt sizlarga qog'oz o'xshab ko'rinib turibdi, lekin mana orqasida shuncha kodlar turibdi. Hozir sizlarga ko'rsataman kodlarni. Mana. Yana sizlarga shu sizlar uchun shuncha kod ketgan. Mana about uchun mana. Mana features, mana pricing, testimonials, help, mana signup, mana bu tekstlar, mana bu saytni mana bu yerdagi tekstlar va mana users, mana user 90+, mana shularni yozilgan kodlar shular uchun. Shularni birma-birin yozib chiqaman. Mana CSS kodlarini ham ko'rsataman. Bu ranglar bular. Bu o'zi ishlatiladi. CSS har doim ishlatiladigan narsalar. Bular sayt dizaynida ishlatilgan kodlar. Mana sign up, sign in, mana buning CSS. CSSdagi kodlari. Buni shu bir dars davomida, ikki dars davomida yozib bo'ldim. Ozgina mana shu CSS qismida qiynaldim. Qiynalgan joyim ustoz tushuntirib berdi. Mana saytning brendi, brend rasmi, logosi va rasmlar bu yerda qo'shimcha landing page'ni shunday qilib tayyor qildim. Bu hali saytning bitmagan qismi edi. Hali bundan ham zo'r sayt yaratib ko'rsataman. Bizlarni kuzatishni davom eting.